Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, bizni kuzatib boradigan obunachilarimiz, akalar. Marg'ilondagi agrotexnikalar do'konimizga yangi turdagi 200 tali salalkali suv nasoslarimiz оптом narxlarda yetib keldi. Video davomida vazifalari bilan, narxi bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Akalar, hoziroq bittadan like bosib, kommentariyaga o'tib, omad so'zini yozib keladigan obunachilarimizga hozir aytiladigan narxlardan albatta chegirmalarni qilib beramiz. Ko'rishlaring mumkin, akalar, 200 tali pompali salalkali suv nasoslarimiz dehqon akalarimiz uchun hamda katta gektar gektar yeri bor akalarimiz uchun juda yam zo'r tanlov bo'ladi. Ho'p, akalar, bu salalkada ishlaydi, soatiga 800 grammdan 1 litrgacha salalka расход qilib beradi, нагрузка laringga qarab. Ho'p, statorli bo'ladi, statorlari ham katta, original statorlari bilan jihozlangan. Remen shkiflariga to'xtalib o'tib ketadigan bo'lsak, ancha katta hamda gabaritli remen shkiflar bilan jihozlangan. Buni o'zini alohida pompalari bo'ladi. Xohlasanglar ham pompalari bilan komplekt holatda, xohlasanglar motorni o'zini ham xarid qilishligi mumkin. Bu motorimizni xohlasanglar suv nasos, xohlasanglar mini traktor qilib ham ishlatsanglar ham bo'laveradi. Motor tayyor целиком bo'ladi, akalar. Xohlasanglar statorga, xohlasanglar ручной aylantirib заводить qilaverasizlar, akalar. Mana motorlari 11, 15, 18 kilovatli, sifatlari o'ta a'lo darajada, soatiga 450 tonna suv tashlab berish uchun mo'ljallangan, akalar. Глушитель larni ko'rishlar mumkin, воздух lari yaxshisidan qo'yilgan, suv orqali soviydi, sifati o'ta a'lo darajada, 1 yildan garantiyalarni beramiz. Xitoy mahsuloti. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, motorimizni o'zini narxi, akalar, 560 dollar. Like, komment bosib keladigan bo'lsalar, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Agar pompasi bilan komplekt holatda olaman desalar, akalar, 760 dollar chiqadi. Kanal nomidan keladigan bo'lsalar, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Pastda nomerlarni qoldirib ketyapman, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqadigan bo'lsalar, to'liqroq ma'lumotini olib olishlar mumkin. Shunaqangi salalkali suv nasos qidirib yurgan tanishlarga jo'natib qo'ysalar, biz topish anchagina oson bo'ladi. Manzilimiz Marg'ilondagi agrotexnikalar do'koni. Bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, to'liqroq ma'lumotini olib olishlar mumkin, akalar.